Mana shu Damas sotiladi. Pul zaril. 6,5 mingga shunday beraveraman. O'zimni Damasim yangi turibdi. Yil 2023. 10 900 yurgan. 11 000 desangiz ham bo'ladi. 11 000 yurgan. Faqat shu mana shu garajda chang bosib turibdi. O'shaning uchun berib yuboraman. 6,5 mingga naqdga shunday berib yuboraman. Hech qanaqa aybi yo'q. Mana ichlarini chiroyli qilib qo'yganman. Malibu borlar. Bitta беспроводной зарядка si ham ishlaydi. Hamma yog'i чёткий turibdi, yangi. Mana bularni bonusga qo'shib beraman mana. Антирадар hamma yoqlari bor. Faqat minish kerak xolos. Hamma yog'i mana чёткий. Umuman odam toshilmagan yangi Damas. Faqat uyda turadi bu. Mana. Ichlari top toza, hamma yog'i чёткий bo'lib turibdi. Hamma yog'i yangi. Orqasiga umuman odam o'tirmagan. Shu olganman, shu turibdi. Mana. Naqdga shunday berib yuboraman. Maza qilib minasizlar. O'zimdan boshqa.